Kim yoniga kelyotdingiz? Avtohalokatga uchragan bemor oldiga kelyotgandim. 307-palataga olishibdi. Siz Otaxonovga kim bo'lasiz? Ayoli bo'laman. Xo'jayiningiz jiddiy jarohat olganlar. Umurtqa pog'onalari singanligi sababli nogiron bo'lib qolish xavflari bor. To'xtang, xo'jayiningizdan xabar olmaysizmi? Umrim oxirigacha nogiron yerib boqish niyatim yo'q. Kelganimni bilmay qo'yursan. Otaxonov, ancha ahvolingiz yaxshi. Agar nimadir kerak bo'lsa, Jumayeva desangiz, mani chaqirib berishadi, xo'p? O'z ayolim vafo qilmasdan shunaqa paytda tashlab ketganda sizdan nimayam yordam so'rardim. Voy, asal qizim mani. Adasi, man ishdan bo'shadim. Nimaga, tinchlikmi onasi? Oyjon Gumma xonim qilishga ulgurolmay qolayotgan ekanlar. Zakazingiz ko'payib ketibdi, aytmaysizmi adasi? Shunga Oyjonga ham yordam beraman. Sizlar bilan ham ko'proq vaqt o'tkazsam, xursand bo'laman-da. Urushmang faqat adasi. Onajon, duo qiling, yangi filial ochilishga ketyapman. Sizni sharofatingiz bilan shu martabalarga erishdim. Bolam, mani sharofatim emas, kelinim yetaklab kelgan yetimni boshini silaganing uchun Alloh taolo sani martabangni ulug' qildi, bolam. Umringni oxirigacha shu ayoling bilan qo'sha qarib, baxtli, saodatli yashagin. Amin. Allohu akbar. Telefoningiz jiringlayapti. Olabbay, shundoq Labzakdan kelayotganda Malika chorrahiga yetmasdan chap qo'linglarda Gumma xonim yozilgan. Tashqarida turibman, ha, olib kelaveringlar shu yerga. Ha, Malika bozor, ha. Xo'p bo'ladi, xo'p. Qara, non choy qandlarni tekin qilib qo'yinglar. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ish so'rab keluvdim, qiynalib qoldim bolalarim bilan. O'shanga yordam berib yubora olasizmi? Voy, men bu yerda oddiy ishchiman. Mana xo'jayinni o'zlari o'tirib turib so'ray qoling. Voy siz. Ana endi oldingi Shokirboyga qaytibsiz. Man hamma ayblarimni tushunib yetdim. Keling, hammasini boshidan boshlaylik. Ishxonam ham yopilib ketdi. Pulsiz qiynalib qoldim. Rosa qadringiz bilinyapti. Endimi? Tillamni toshga almashmayman. Onasi, chiq ketdi. Mashinaga chiqib turgin. Men qara. Ana ayolga nima yordam kerak bo'lsa yordam qilgin, Gumma xonim solib ber, 3-4 million pul ham berib yuborgin.